O'quvchilar, hozir o'qish darsi. O'qish darsida o'tilgan mavzularni mustahkamlash uchun siz bilan biz soyabon metodidan foydalanamiz. Soyabon metodining vazifasi qanday bo'ladi? Demak, soyabonda har xil savollar qog'ozchalarga yozilgan bo'ladi. O'quvchilar chiqib, atrofida turib oladi. Xo'p, soyabon "to'xta" degan paytda mana bu qog'ozchalarni ushlab qo'lingiz olishingiz kerak bo'ladi. Ushlangan qog'ozingizda uchtadan savol berilgan. Siz uchta savolning hammasiga javob bersangiz, bahoyingiz 5 bo'ladi. Agar uchta savolning ikkitasiga javob bersangiz, 4 baho olasiz. Agar siz uchta savolning bittasiga javob bersangiz, baho necha ekanligini bilasiz. Xo'p, unda siz bilan darsimizni tushungan bo'lsangiz, boshlaymiz. Xo'p, demak, savollarimizni tushundingiz, sharti bilan tanishib oldik. Unda biz birinchi ishtirokchimiz Solihadan boshlaymiz. Qani, "Yo'ldagi suhbat" she'rining muallifi kim? Rauf Tolib. Barakalla. Bulbul chamanni sevar, odam? Vatanni. Barakalla. Kuz fasli qaysi oydan boshlanadi? Sentyabr. Barakalla, olqishlaringiz. Xo'p, keyingi ishtirokchimiz Mohichehra. "Yo'ldagi suhbat" she'rida oxirgi bo'lib kimga murojaat qilinadi? Bog'bonga. Judayam to'g'ri. Qiziqtiradi, so'nmaydi, usiz giyoh o'nmaydi. Quyosh. Judayam to'g'ri. Valijon hikoyasida qaysi parranda har kuni tuxum qo'yadi deb aytadi? Judayam to'g'ri. Xo'p, keyingi ishtirokchimiz esa Marjonaxon. Qani, Marjonaxon, savollarga tayyormisiz? Vatanimiz poytaxti? Toshkent. Barakalla. Kimlarni hunarmand deb ataymiz? Temirchi. Judayam to'g'ri. Ipakchi. Xo'p. Pichoqchi. Yana? Baliqchi. Barakalla. Keyingi savolimiz: 8 dekabr qanday kun? Konstitutsiya. Barakalla. Ofarin, olqishlab qo'yamiz. Judayam to'g'ri. Xo'p, keyingi ishtirokchimiz Munisaxon. Qani, Munisaxon, tayyormisiz? Xo'p, tibbiyotga hissa qo'shgan bobomiz? Ibn Sino. Barakalla. Xo'p, Alisher Navoiy nechta katta doston yozgan? Beshta. Beshta. Sehrli so'zlarni aytib bering. Rahmat, marhamat, assalomu alaykum, uzr, kechirasiz, xush kelibsiz. Barakalla, judayam to'g'ri. Qani, olqishlab qo'yamiz. Keyingi ishtirokchimiz. Xo'p, qani, tabiatga eng ko'p ozorini kim yetkazadi? Odamlar. Barakalla. Xo'p, Valijonni hikoyasida Valijon tongda uni nima qichqirib